Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chilonzor metroga yurasizmi? Ukajonim, bo'lmasam-chi, yuramiz. Necha pul bo'ladi? 5000 bo'ladi, uka. 5000. Tez borishim kerak, aka, olib tashlaysizmi? Tez borishingiz kerak. Pastak hisoblaychi. Shoshib o'tdim-da aka. Hozir aka, hozir hisobli do'st sayrilmas. Bo'ldi, 605 ming bo'lar ekan. Namuncha qimmat aka. Ukajonim, yo'lda ketayotganda bitta ko'prikka ko'tarilar. Minga qo'yib ketyapmiz. Siz gapingiz bo'yicha tez ketyapmizmi? Bitta kameraga tushamiz. 300 ming bo'ladi. Yo'lda pastga tushganda yana bitta radar turibdi. Unda ham tushamiz. Kamera aralash radar. Bu ham 300 ming yaqin pul bo'ladi. İkkita kamerayu radar 600 ming bo'ladi, yo'lkira 5 ming bo'ladi. Rozimisan uka? Sekin ketaveramiz aka. Opa, aka.